Yoshlarga bilim berish, ularni kasbga to'g'ri yo'naltirish sizu bizning ham farzimiz, ham farzimizdir. Surxondaryo viloyatida bugungi kunda faoliyat yuritib kelayotgan 2297 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 391 tasi davlat, 151 tasi davlat xususiy sherikchilik asosidagi 1746 tasi oilaviy hamda 9 tasi nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari faoliyat yuritib kelmoqda. Maktabgacha ta'lim yoshida bo'lgan bolalar soni 244134 nafarni tashkil etib, ulardan 140303 nafari qamrab olingan. Shundan 82001 nafari davlat, 511 nafari xususiy, 11812 nafari davlat xususiy sherikchilik asosidagi, 45479 nafari oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qamrab olingan. Bu raqamlar ko'rsatkichda 57.5% ni tashkil etadi. Yoshlarni sog'lom muhitda tarbiyalash, ularni sport bilan shug'ullantirish uchun yetarli darajada sharoitlar bilan ta'minlash maqsadida ham viloyatimizdagi sport jihozlariga ehtiyoj bo'lgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari aniqlanib, ularga mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 366 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari belgilangan tartibda jami 11 turdagi sport jihozlari bilan ta'minlandi. Bugun esa bir guruh mas'ul xodimlar va ommaviy axborot vositalari vakillari bilan birgalikda Termiz shahridagi ayrim bog'chalar faoliyati, u yerdagi sharoitlar hamda ta'lim sifatini ko'zdan kechirish maqsadida press-tur tashkil etildi. Ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi sharoitlar, bolalarga berilayotgan tarbiyani kuzatib, haqiqatdan ham vohamizda yoshlarga keng imkoniyat eshiklari yildan yilga ochilayotganligiga guvoh bo'lasiz. Mazkur bog'chada turli xil sport to'garaklari bilan birgalikda chet tillarini o'rganish hamda mental arifmetika kabi darslar ham mutaxassislar tomonidan o'rgatilmoqda. Press-tur nihoyasiga yetgach, Surxondaryo viloyati maktabgacha ta'lim tashkiloti boshqarmasi binosida matbuot anjumani tashkil etilib, unda ushbu tizimning kelajakdagi rejalari va bugungi kunga qadar qilgan ishlar sarhisobi bilan tanishtirildi. Bog'chalarga normativ huquq hujjatlaridan kelib chiqib, barcha hali tashkil etilayotgan bog'chalarda tashkil etilishi, bolalarning tarbiyasi, shuningdek sog'lom ovqatlantirish bo'yicha qarorlar bilan me'yoriy hujjatlarni belgilangan normalar bo'yicha to'liq deyarli tushuncha berildi. Shuningdek yuridik bo'lim bilan hamkorlikda boshqarmamizda kompliyans nazorat, ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha bosh mutaxassislarimiz mavjud bo'lib, ular bo'yicha ham joylarda har bir davlat va nodavlat tashkilotlarida korrupsion holatlarni oldini olish maqsadida jamoaviy kurashish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bugun Surxondaryo viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasida olib borilayotgan ishlar, islohotlar yuzasidan media tur va matbuot anjumani tashkil etildi. Navbat birinchi galda biz Termiz shahrida joylashgan nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlaridagi olib borilayotgan ishlar va undagi sharoitlar yuzasidan bo'yicha ommaviy axborot vositalari va jurnalist blogerlar bilan birgalikda tanishib chiqdik. Shundan so'ng esa hozir matbuot anjumani bo'lib, boshqarma xodimlari, boshqarma boshlig'i o'rinbosari va yuridik bo'limlari boshlig'i orqali matbuot xodimlariga va blogerlarga tizimda olib borilayotgan ishlar yuzasidan hisobot tarzida ma'lumot berib o'tildi. Matbuot anjumanimiz orqali ommaviy axborot vositalari xodimlari va jurnalist blogerlarga o'zlariga qiziqtirgan savollarga javob olishdi deb o'ylayman. Dastur yakunida ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Diyor 24, Ilhom Olmazarov, Otkir Abdurahmonov, Surxondaryo.